Oh, Komildek. Qara, takam tortishuvda. Bobur, qara, oldiga o't. Komil. Qara. Komil qahramon. Halollaysan, halollaysan, cho'zasan, cho'zasan, yana ham cho'zasan, yana ham cho'zasan. Bo'ldi, halol. Qahramon qara shunday shunday. Kel aka. Mana betim ayiradi. Ko'r qaysi seni zot so'rab kelayotgan. Mana betim ayirgandan keyin egalarni chaqirib oldingga beraman. Mana og'aylar, kim qamchi topilgan bo'lsa beringlar. Bir qari Zokir raisni nomidan aytilgan bir tirik otni to'yxonadan 500 ming so'm berdi. Palvon tanishtiring. Zachkanadan Komil palvon. Ot. Kasbi Toshqo'rg'ondan Mo'minboyni qahramonsi bilan